Assalomu alaykum. Men Abduxalil Hojirat, Zakor o'quv markazining Sardoba filialida o'qiyman. Men markazga kelishimdan oldin Ziyokorni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib yurardim va bu menda qiziqish uyg'otdi. Ziyokorda ingliz tili va matematika fanlarini o'qishni boshladim. Dastlab 4 oy ichida IELTS'dan 6 ballni qo'lga kiritdim. Men bu yerdagi ustozlarim tavsiyasiga ko'ra Westminster universitetiga hujjat topshirdim. Qolganlarini aytaram. Singapurski va Stratbridge Management. Imtihonlardan yuqori ball olib, universitetga o'qishga kirdim. O'z tajribamdan kelib chiqib shuni ayta olamanki, bu yerga kelgan har bir o'quvchi nafaqat o'z bilimini, balki dunyo qarashini ham o'zgartira oladi. British management qo'l qolib ketdi, qo'l qolib ketdi. O'z tajribamdan kelib chiqib shuni ayta. O'z tajribamdan kelib chiqib shuni ayta olamanki, bu yerga